Assalomu alaykum, qadrli bizni YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana hozir sizlarga juda ham zo'r dachani ko'rsataman. Bu Soliq tumani Oqtoshdaman. Mana ko'chamiz yangi asfalt qilingan. Bu dachani bundan 1 yil oldin ham ko'rsatganman. U vaqtida bu yo'llar shag'al yo'l edi. Hozir juda ham chiroyli qilib alohida asfalt qilingan. Xo'p, dachamiz kotej ko'rinishida. Ya'ni kotejni buni olishgan. Keyin kotejni qaytadan tomlarni ko'tarishib, juda ham chiroyli qilib qishda issiq, yozda salqin. Salqin bo'lishi uchun, ya'ni qaytadan remont qilishgan. Mana shu 3 ta deraza aynan shu xonadonga tegishli. Plastik romi bor. Derazalarimiz polisi reshotka qilingan. Xavfsizlik uchun atrofimizda mana yashil hududimiz va chiroyli ograjdeniya qilib qo'yilgan. Juda ham sekin gapiryapman. Odamlar uxlashyapti. Dabdurustdan dachaga keldim, qorong'ida. Dam olib ketay deb. Xo'p, do'stlar, mana bu darvozaxonamiz ko'rinishi. Albatta videomiz uzunroq bo'lishi mumkin. Dachani ichkarisini ko'rsatishdan oldin qisqagina reklamamiz bor. Sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Mana reklamamiz ko'rib oldik. Do'stlar, oldindan aytaman, bir nechta xonalarni ko'rsata olmayman. Xonadon vakillari uxlashyapti. Bismillahir rahmanir rahim. Biz xonadonga kirdik. Uchastkamiz, ya'ni dachamiz 6 sotkadan iborat. Mana bu darvozaxonamiz. Bu yerda 2 ta avtomashina uchun joyimiz bor. 3 ta ham sig'dirsa bo'ladi, 54 ta ham, faqat yo'da tapchani, ya'ni so'ri qo'yilgan. O'rtada chiroyli yashil hududimiz. Zelenoy zona va oyoq osti kafel va burchatkadan foydalanilgan. Ma'lumot o'rnida aytaman, bu kafellar burchatkadan osti polisi armatura va setka bilan to'qilib, ustidan bitanir o'tkazilib, keyin mana shu chiroyli kafel burchatkaga yotqizilgan. Navesimiz darvozaxona usti polis plastik qoplama qilingan. Kirurishda rakvina unvaliga o'rnatib qo'yilgan. O'zbekona so'ri, yana tapchan va xalanchak kreslosi bu yerda bemalol dam olsangiz bo'ladi. Haqiqatdan ham bu Oqtoshda havosi juda ham boshqacha ekan. Bu maqtash emas, albatta kechqurun kelib ko'rishingiz mumkin. Bu yerda tashqarida qozon o'choqlarimiz bor. Ushbu dacha, ya'ni xizmatga ham beriladi. Oilaviy bemalol kelib dam olsangiz bo'ladi. Bu yozgi kuxnamizda nima bor, do'stlar? 3 ta qozon, gaz, suv muammosi yo'q. Yana bir ma'lumotni aytib o'taman. Bundan 1 yil oldin kelganimizda bu yerda ichimlik suvi tog'dan kelardi va uni distillab ichishardi. Hozirda pastda 8 km pastida samotok deyishadi, shunaqa suv chiqarishib, hozirda ichimlik suvi bor. Va hovlimizni pastki tarafida chiroyli besedka bor. Buni ostida ham bemalol stol qo'yib dam olsangiz bo'ladi va yuqori qavatda ayni tongda kutib olib nonushta qilsangiz bo'ladi. To'g'rimizda mana shu to'g'ri tog' bor, endi qorong'u, tog' ko'rinmaydi. Kuxnamiz ortida tandir bor. Bu tandirda ya'ni go'sht pishirsangiz bo'ladi. Tandir go'shtlarini. Hojatxonalarimiz bor bu yerda. Ushbu ya'ni dachamizda 4 ta hojatxona
3'te duş ve bitti vanna yuvunuş konası üyde içinde var. Bir yerde kladovu. Kladovu'da otun potun çünkü yoksa nasıl saklasız boladı. Şaşlık için barbekü. Hop, ben videonu toxtatıp koydum ortada. Demek, uşbu dachani sotib olish imkoniyati ham bor ve albatta dam olish kunlari dam olib ketsangiz ham bo'ladi. Faqatgina oilaga beriladi. Ya'ni ekranda nomerlar turibdi. Mana bu joyda basseyni filtrlari va ichkaridagi saunani, ya'ni banyamizni nimasi shiti bor, ya'ni 380 voltlik shiti bor. Kelinglar biz navis ustiga ham chiqamiz. Navis ustiga chiqib atrofni ko'ramiz. Uyimiz juda ham tinch, mana hozir chirkadan ovozini eshityapmiz. Albatta videomiz kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Like bosib, kommentariyalar o'z fikringizni qoldiring. To'g'risi maza qildim, men saunagada chiqib. Atroflari juda ham tinch. Hakikaten doğru da tok. Şimdi kamera bile bunu kursatıp olmadı. Bana yukarıdaki tapçan. Tapçanımız kuruyorsak. Bayağımız hiç olamaz. Havlunun kurunuşu cüdyem çıraylı. Oğul böyle yap. Bu pahta kuruş başkamaz. Cüdyem zor daçadan kurgen ben. Lakin faiz yok. Aynen şu daçada faiz var. Mehir var. Bu o'zimni subyektiv fikrim. Mazza qildim. Anchagina kayfiyatim ko'tarildi. Shundan 1 yil oldin sauna qilgani, qish kunida kelib basseynda cho'milgan edim. Shu kechqurun otaga telefon qildim, aka, dachangizda odam bormisan? Yo'q, o'zimiz degandilar, mana o'zimni mashinam turibdi, mana ko'ryapsizlar, darvozaxonada. Keldim, dam oldim. Albatta xizmatini berib dam olib kelsangiz bo'ladi. Dacha juda ham toza, ya'ni qalang'i, qasang'lar kelgan emas. Bu yerda men akam bilan ovqatlandik, mehmon qilishdi. Mana juda ham chiroyli bu yerda basseyndan chiqib dam olsangiz bo'ladi. Basseynim sal kichikroq. Buni sababi bu yerga bilyard qo'yib mazza qilib ya'ni dam oladigan degan joy qilishgan. Yani bunu bitti yutuğunu aytaman. Bu basen yani zakriti. Bana bu alimin profillerimiz, romlarımız. Bir yerde pardaları var. Benim onu ayollarız ki çoğumuzda boladı. Yani hiç kim halakt vermedi. Ayollar kızlar için cüdeyen zor. Nigahtan, yani veganın nigahtan çekedi. Doğru da sauna, rasiski banya. Bana fazla 100 gram sıkılıp mazla kalıp 3 maddeden Aşı banyada dam aldım. Bu hazır hem bir de 70 gradı sığırlıydı tuttu bana. Hazırım yakında boşaldım. Doğrusu video kılıç maksadı kegen bahsedim. Burası ben yokkan için size gen tavsiye kılardım. Elbette ben koplarsa hakkıda oylayma fikir kılaman ve şularını yetkizişe hareket kılaman kimdirdir? Köylüge karayınız kimdirdir? Muamelesi karaymış. Kup nersen vakti ise ait olmayanmış. Video kımarsan doğrusu not doğru bulardı. Ayrıca ben masaj zonası da manza kılıp yerlerini masaj kıldırıp cüdyem bir yengil tarttım. Doğrusu sağlığımda az bir muamma var. Aynen şu sağlığımdayım muamma. Ben şu yönde iki gelimde unutup oldu. Hop. Yani dam olish zonası mazza qilib bir yerda oturduk biz. Xo'p, bu yerdan biz zaldan basseynga chiqsak bo'ladi. Kuxnaga kirsak bo'ladi. Chista, juda ham chiroyli joy. Narxi ham unaqa qimmat emas. Albatta keling yoki sotib oling yoki dam oling. Bu yerda mana mebel texnikalari ham olib kirib qo'yilgan. Albatta mebel texnikasi ham Şurada opkosiz buladı. Patologlarımız abişli katıcılardaki 280-290 buladı. Bir yerde
30 340 atrofida sababi bular plitani olib tashlaganda zo'r chiroyli tekis suvlardan qo'yib undan ustidan chandavoyni qoqib orqasidan qamishlan qilib ya'ni somon shuvoq qilib juda ham terma qilishgan ya'ni qishda salqin konditsioner keragi yo'q qishda issiq konditsioner keragi yo'q pechkani keragi yo'q man o'zim kelib ko'rganman yozda esa juda ham salqin isib ketmaydi anchagina farqi bor ekan shahar bilan shaharda полный konditsionerda yurdim kelguncha ham oqtoshga kirganimda уже muzlab qoldim eshiklar ham juda ham sifatli qilib qo'yilgan do'stlar mana ikki qanotli eshik bu asosiy kirish eshigimiz to'g'ridan kiramiz kirganimizda nimani ko'rishimiz mumkin mana endi bu yoqdan basseyndan kirdim asosiy eshik kirish eshikdan kirganimizda bu yerda oldin bu ana kupelik nimamiz yo'q edi shkaflarimiz yo'q edi buni ichini o'zi где-то 1 metrdan oshiqroq 1 metrdan oshiq qilingan bular hammasi yangi tayyorlangan mana bu joyda ko'zgu mana yonimizda ya'ni shoshilinchda kiyadigan kiyimimizni ilib qo'ysak bo'ladi o'zi bu yoqda polka ya'ni oyoq kiyim qo'yadigan joylar kirganimizda mana patologimiz yuqori qismi juda ham chiroyli qilingan bu просто o'ziligi yoqadi chap tomonimizda kuxnya bu qishki kuxnya xonadonda ikkita kuxnyamiz bor kuxnya ham где-то 4,5-4,5 atrofida 4,30 shu atrofida 4dan kam emas kuxni mebellar yo'q edi kuxni mebellar qilishgan chiroyli vытяжкалар qo'yishgan gaz plitalar yaxshi gaz plitalar qo'yilgan va chiroyli batareyalar isitish batareyalari har bitta derazamizni o'zini chiroyli pardalari ilingan eshiklarimiz ham ya'ni o'zlari uchun qilishgan bu maqsad sotishda bo'lmagan albatta kelib aynan shu dachani sotib olsangiz bo'ladi oqtoshi judayam zo'r joyda mana ko'chalarimiz polnisi asfalt endi do'stlar mana bu sanozel xonamiz yurish xonasi bittagina shu xonani ichida sanozel bor endi bu tomoniga kirmaymiz bu yoqda 3ta spalni bor katta spalni va 2ta bolalar spalnisi bu yoqda adashmasam кладовый xona edi adashmasam shunaqa edi hojatxona bu tomonda endi hozir odam bor mana videomizni to'liq ko'rsatishga harakat qildim albatta like bosib kommentariyada fikringizni qoldiring ekranda ushbu dachani nomerlari bor telefon qiling xohlang dam oling xohlang kelib ushbu dachani egasi bo'ling dachada bemalol haftasiga 4 million kamida bo'lmasam 10 milliongacha ham daromad ko'rsangiz bo'ladi hozirgi kunda 2 milliondan ushbu dacha berilyapti ya'ni har kuniga ham odam bor dam olish kunlari juda ham o'chirt ko'p va bugun qandaydir isqichina bo'ldi man telefon qilib turardim bugun odam kam ekan yo'q ekan o'zlari ekan shuni kelib dam olib ketyapman hammaga rahmat do'stlar sog' bo'ling salomat bo'ling ekranlarda ko'rishguncha xayr yana ko'rishamiz xudo